Aka, uka, opa singillar, mana, xudo xohlasa, Sankt Peterburgga yetib keldik. Akalarimizni mashinasi keldi, olib ketyapti. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva. Ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilinglar, o'zimizni nomerlar, aka, uka, opa singillar. Adresinglardan olib, adresinglarga olib boramiz kelishilgan narxlarda. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva. Turaversin, брат, o'zim yopib qo'yaman. Ha, shu bagajga solaveringlar. Yaxshi kelib oldinglarmi, akalar? Xudo xohlasa, yaxshimi hamma yo'q, брат? Ey, buncha biznikilar uyatchan bo'ladi-da. Siz gapiring mana, siz uyatmaysiz. Yaxshi keldingizmi? Чёткий mi hamma yo'q? Претензия yo'qmi? Boshqa aka ukalarga maslahat berasizmi? Maslahat qilamiz aka, talab qilamiz aka. От души, gap yo'q. Tamom aka. Mana, akalar ketdi, xudo xohlasa. Aka, ukalar, ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilinglar, o'zimizni прямой nomerlar. Sog' salomat bo'linglar. Akalarimiz ketdi mana, xudo xohlasa.